قال عليه الصلاة والسلام: البر حسن الخلق، والإثم ما حاك في صدرك وكرهت أن يطلع عليه الناس. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etti: İyilik ul kurkam xuluq. Agnoh sening yuragingni bir chig'on narsa, ham sen buni kishilar ko'run tilamaysan. Shunga ko'ra sening biror amaling bor ekan, sen bu amalingni ishlaganda kishilar ko'run tilamasan, ham bu amaling sening yuragingni bir chig'on narsa, bil, bu gunoh. Subhanakallohumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka va atubu ilayk.